Aksiya bo'yicha yana sizlarga eslatib o'taman va pullaringizni обязательно tejashlaringiz shart. Chunki skidka narxida polностью bo'ladi. Torpedka krilo mana birinchi sloy o'zi mana ko'rinishda bo'ladi. Mana bu esa birinchi sloy. Bu esa ikkinchi sloy. Mana bu esa uchinchi sloy o'sha o'ralgan. Ko'ryapsizlar, hamma yog'i bo'ladi. $350 ga kichkina avtomobillar, katta avtomobillar esa $450 bo'ladi do'stlarimizlar. Xuddi shuni ko'chalarda $600-700 ga qilishyapti. Bizda sizlarga esa $350 va plus по garanti qilib beramiz. Shuni zarasi ko'rasiz, yopishtirilgan. Xudo xolasa yaxshi chiqadi. Muammo bo'lganiga ko'z tegmasin. Qiziqqanlar Tuning sentrga telefon qilib bemalol kelaverasizlar. Materiallar hammasi bo'ladi. Mana obshipkaning orqa qismi ham vakuum akkuratno qilib yopiladi.